Salo mjense tora va pu pakapak. Turarsız belki o yüzden kanalız bor şekilli. Xullas, salom. Multi olamlar aralashib ketsa mana mana shunaqa bo'lar ekan. Mayli, endi mavzuga qaytamiz. Bugun siz bilan hammani qiynab turgan javob. Nega Apple qimmat, qana qilib o'ziga odamlarni jalb qiladi va qanday qilib ana shu baland narxlar bo'yicha o'z mahsulotlarini bizga sotib olgandan ko'ra boshqa chora qoldirmasligi haqida gaplashamiz va nega shunaqa ekanligini, nega bizni baribir shu pulga Apple'ni sotib olishimizdan tushuntirib bergan harakat qilaman. Xullas, salom. Bu Technoplov, men Sardulla Abdullayevman, Faris Bos. Sol, qanaqa telefon tutayotganingiz, qanaqa telefondan foydalanayotganingiz, bu hech kimga qiziq emas. Buni olib qarasa. Sog' emas, mana shu bola bor. Вот ikkin, mana shu anaqada qibraydi, uni qotdi, qibraydi. Ochib uni qo'ygan ekan-da biz borib. Davom etishimizdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin, chunki aynan shuning yordamida biz rivojlana olamiz. Va undan tashqari Technoplov Shorts degan kanal ham ochildi. U yerda biz qisqa-qisqa videolarni qo'yib ketamiz. Technoplov Shorts kanaliga havolani videoning tagida qoldirib ketganman. Bugun sizlar bilan Apple nega qimmatligini 5 ta sababini ko'rib chiqamiz. Lekin boshlashimdan oldin Apple'ni tarixi haqida aytib o'taman. Apple Kaliforniyada Steve Jobs va Steve Wozniak tarafdan ochilgan va birinchi bo'lib ular Motorola 6502 protsessorining asosida kompyuterlarni chiqarib sotishni boshlashgan 1970-yilda. O'nlab shunday kompyuterlarni ular sotgandan keyin daromad ko'rishni boshlashdi va 1 aprel 1976-yilda ular kompaniyani rasmiy ro'yxatdan o'tkazishgan. Yillar davomida Motorola protsessorining asosida Apple o'zining Macintosh kompyuterlarini chiqaravergan. Shundan keyin esa Apple tarixida va dunyoning tarixida dunyoni o'zgartirgan bir nechta narsalar bo'lib ketdi. Ya'ni Apple shunday narsalarni qilganki, dunyo o'zgarib ketdi. 2001-yilda Apple musiqani tinglash uchun mo'ljallangan iTunes programmasini ishlab chiqarib, o'sha yilni o'zida o'zining afsonaviy iPod apparatini sotuvga qo'ydi. Bu mahsulot butun dunyo bo'yicha hamma xaridorlarga manzur keldi va 2003-yilda iTunes veb-sayt ko'rinishida ochilib, musiqa sotadigan saytga aylandi va o'sha paytdan beri u yerdan 10 milliardta qo'shiq ko'chirilib olingan. 2007-yilda esa ana o'sha afsonaviy sensorlik iPhone dunyoga keldi va shundan keyin butun mobil telefonlarning bozori o'zgarib ketib, hamma telefonlar sensorlik bo'lishni boshladi. 2010-yilda esa iPad birinchi planshet dunyoga keldi va shundan keyin planshetlar industriyasi ham rivojlanishni boshlanib ketdi. Bu ikkala mahsulotlarning ishlab chiqarishda va marketing tarafdan mahsulotni odamlarga taqdim qilishda Jobs shaxsan o'zi faol ishtirok etgan. Va ana shu yerni o'zidan Apple nega qimmatligini birinchi sababini ko'rib olsak bo'ladi. Ular bozorda birinchi bo'lib sensorlik telefonni chiqargan, birinchi bo'lib planshetlarni chiqarishgan va shu deb albatta balandroq narxni qo'ygani haqqi bor edi. Endi mayli, endi rostdan ham Apple nega qimmatligini isbotlab turadigan haqiqiy sabablarga o'tamiz va birinchisi mening shaxsiy fikrim bo'yicha bu ekosistema. Ekosistema bu nima? Har bir Apple mahsulotlari iPhone bo'ladimi, MacBook bo'ladimi, AirPods bo'ladimi, hammaligisining o'zaro bog'liqligining darajasi juda ham yuqori darajada. Daraja so'zini 2 marta aytib qo'ydimmi? Mashinani chorna-beliq ko'rarsizlar. Mana masalan iPhone bilan MacBook'ni birga ishlatsangiz, ularni yanada samaradorliroq ishlata olasiz. Chunki masalan samimiy buferni olaylik, misol sifatida. Samimiy bufer nima? Masalan iPhone'ingizda u bu matnni belgilab olib, nusxasini olsangiz, ana shu nusxasini keyin Command V ni bosib
MacBook'da qo'yvorsangiz bo'ladi. Yoki teskarisi, MacBook'da Ubuntu'ni belgilab olganingizdan keyin uni shunchaki copy paste qilib iPhone'da qo'yvorsangiz bo'ladi. Rasmlar bilan ham shu funksiya ishlaydi. Apple ekosistemasi bu xaridorlarni o'ziga jalb qilib olib, o'shandan keyin ularni o'z ichida ushlab turadigan omillardan biridir. Chunki agarda sizga masalan iPhone yoqsa va siz iPhone ishlatsangiz, sizga eng to'g'ri keladigan kompyuter bu Mac yoki MacBook. Va undan tashqari agarda quloqchin ham sizga kerak bo'lsa, eng qulay va oson ishlaydigan quloqchin mana shu Apple mahsulotlari bilan bu AirPods. Ya'ni siz Apple'lar mahsulotlarining ekosistemasiga kirishib bo'lganingizdan keyin undan chiqib ketish juda ham qiyin bo'ladi. Shuning uchun 5 yil oldin iPhone ishlatayotgan odamlar ko'pincha hali ham iPhone yoki MacBook'larni ishlatib yurishadi va bu ekosistemadan chiqishmaydi, chunki bu ularga qulay emas. Masalan, yana bitta misol, siz agarda iPhone'ingizda bu pullik ilovani sotib olsangiz, siz ana shu ilovani boshqa barcha apparatlaringizda ishlata olasiz, hattoki MacBook'da ham. Telefonni ilovasini MacBook'da ishlata olasiz. Yoki agarda sizga kimdir SMS yozsa yoki telefon qilsa, siz ana shu SMS va qo'ng'iroqlarga MacBook'dan ham javob bera olasiz. Apple'da hattoki o'zining to'lov tizimi ham mavjud, Apple Pay. Afsuski O'zbekistonda u hali ommalashmagan. Agarda siz Apple Pay ishlatsangiz, hattoki bank karta, Apple Pay bank kartasini ham sizga berishadi va u orqali siz xaridlarni amalga oshirsangiz va agarda Apple mahsulotini sotib olsangiz, sizga 3% ko'rinishda cashback ham qaytib keladi. Undan tashqari esa ana shu Apple Pay'ni telefoningizga ulab qo'ysangiz bo'ladi, iWatch soatingizga ulab qo'ysangiz bo'ladi va masalan do'konlarda bu narsani to'layman desangiz, shundoq soatingiz bilan to'lab ketasiz yoki shunda mana telefonimda tekizib to'lab ketasiz. Eshitishimcha aytgancha bizning O'zbekistonda metroyimizda Apple Pay'ni qabul qilishar emish. Haligi turniketlar bor-ku, o'shda Apple Pay ishlar ekan. Shaxsan o'zim tekshirib ko'rmaganman, lekin u bukimda o'xshagan bo'lsa, izohlarda yozib ketinglar. Do'konlarda ham ishlab ketganda juda ham zo'r bo'lar edi. Ekosistemani yanada ham oddiyroq qilib tushunishingiz uchun, masalan, ana shu iWatch soatlar faqatgina Apple mahsulotlariga ulana oladi. Undan tashqari esa MacBook'ga yangi prashivkani qo'yganingizdan keyin telefoningizni, ya'ni iPhone'ni MacBook uchun webkamera sifatida ishlata olasiz. Ya'ni masalan, MacBook'dan kamerani yoqtingiz, mana bunaqasiga telefoningizni ishlatib webkamera sifatida uni ishlatsangiz bo'ladi. Yana bitta shunga o'xshash holat iPad'ni masalan Mac kompyuteri uchun yana bitta simsiz monitor sifatida ishlatib qo'ysangiz bo'ladi. Ha, boshqa kompaniyalarda ham ekosistemasi bor, lekin u shunchalik soddalashmagan. Apple birinchi bo'lib odam qulayligini o'rtaga qo'yadi. Undan keyin esa har xil qobiliyatlarni, masalan, Androidni telefoningizni kompyuterga ulab boshqa narsalarga ulargunizcha vaqt ketadi, o'rganish kerak bo'ladi. Shuning uchun uncha qulay emas. Bu mening shaxsiy fikrim, subyektiv fikrim. Xullas aytganimda, ana shu qulayliklarga foydalanuvchilar o'rganib qolgandan keyin ularning boshqa apparatlarga, boshqa brendlarga o'tishi qiyinlashadi va shuningdek ular Apple'ning ichida qolgisi keladi. Bu esa Apple'ning narxlarini oshirib turgan sabablardan biri desak bo'ladi, chunki odamlar baribir hech qayerga ketib qolmaydi. Apple'ning ichida qovuradi, sal narx oshgan bo'lsa ham. Endi ikkinchi sabab haqida gaplashaylik. Uzoq umr va yuqori sifat. Apple'ning dasturi va detallari bir-birini maksimal darajada ishlatishni biladi va sifatlidir. Masalan, Apple tarafdan ishlab chiqarilgan ARM'ga asoslangan silikon chiplari nafaqat Apple'ni kuchaytirgan, hattoki shu chiplar dunyosida ham yangilik kiritgan. Apple ana shunday innovatsiyalarni doimiy tarafdori va doim nimadir yangi narsa kutishim. Hozir yangi narsalar chiqarmayotgan bo'lsa ham, ko'pincha yangi narsalarni chiqaradi va albatta masalan, yangi protsessor chiqarsa, eng kuchli protsessorlarni orasida bo'ladi har doim. Ya'ni siz yangi iPhone yoki yangi MacBook'ni sotib olayotganingizda Android'ga o'xshab, chipi qanaqa ekan, protsessori qanaqa ekan, kuchlimi, kuchli emasmi, o'yinlarni tortadimi deb o'ylab o'tirmaysiz. Siz iPhone olayotganingizda o'yinlarni 100% tortadi va hamma qobiliyatlarga egaligini bilib olasiz. Ha, Apple'ning bitta kamchiligi bor. iPhone'larda batareya uzoq turib bera olmaydi. Lekin boshqa tarafdan iPhone sotib olayotganingizda siz oldindan bilasiz, kamerasi yaxshi bo'ladi, protsessori yaxshi bo'ladi, qotmaydi,
va hokazolar. Androidlarni tanlayotganingizda esa siz ba'zi bir paytlarda tanlaysiz. Yoki batareykasi kuchli bo'lishi kerak, yoki faqat kamerasi kuchli bo'ladi, yoki faqat protsessori kuchli bo'ladi, yoki hammasi birgalikda bo'lsa qimmat bo'ladi. Hammasi birgalikda yaxshi bo'lganda ham ba'zi bir paytlarda baribir qotadi va o'sha Androidga xos nima deydi? Oddiy kamchiliklari baribir ro'y beradi. Apple o'zi texnologiyalarni tadqiq qilish va rivojlantirish uchun katta sarmoya kiritadi. Agarda shu bo'limni o'zini olib qarasak, uning byudjeti 20 milliard dollarni tashkil qilar ekan. Bu esa o'z-o'zidan xaridorlar tomonidan qoplanadi albatta. Endi agarda dasturga keladigan bo'lsak, Apple boshqa kompaniyalarga qaraganda, masalan, o'sha Windows yoki Androidga qaraganda dasturiy ta'minotni faqat o'zining mahsulotlari uchun ishlab chiqaradi. Bu esa dasturga ana shu detallardan maksimal darajada foydalanishga imkon beradi. Ya'ni dastur va detallar bir tilda gaplashadi va oldindan faqatgina birga ishlash uchun optimallashtirilgan bo'ladi. Faqatgina ekranni inobatga olmasak, ekranni Apple Samsungdan sotib oladi va yana Apple ishlatish bo'yicha juda ham oson interfeys bilan ham ajralib turadi. Ya'ni Applening falsafasi shundaki, qanchalik imkoniyatlar chegaralangan, oson va kam bo'lsa iPhone ichida uni ishlatish shunchalik oson bo'ladi odamga va shunchalik tushunish ham oson bo'ladi. Masalan, Androidda bir nimalarni qiptashashingiz mumkin. Butunlay Androidda ko'rinishini o'zgartirib tashlashingiz mumkin. Nimadirlarni ichlarini ochib bir balola qiptashashingiz mumkin. Bu esa oddiy foydalanuvchi uchun qiyin. Oddiy foydalanuvchiga kerak emas bu narsalar. Agarda masalan dasturchi yoki ishlab chiqaruvchi bo'lsangiz, bu sizga qiziq bo'lishi mumkin. Lekin masalan oddiy foydalanuvchiga shunchaki ishlaydigan tushunarli telefon kerak va ana shuni Apple taqdim qiladi. Undan tashqari esa iPhone'ni sotib olayotganingizda ichida oldindan o'rnatilgan bepul va sifati baland har xil yaxshi ilovalar ham iPhone'ni narxini oshiradi. Masalan, iMovie yoki GarageBand video va musiqani yasash uchun kerak bo'lgan yuqori sifatdagi bepul ilovalar. Yoki masalan, MacBook'ni o'zida butunlay Microsoft Office, ya'ni Word, Excel, PowerPointni o'rnini bosib beradigan oldindan o'rnatilgan ilovalari bor ichida. Bularni ishlab chiqarish ham pul, ayniqsa sifatli bo'lsa. Ha, albatta, agarda undan ham zo'r va imkoniyatlari ko'p ilovalarni ishlatmoqchi bo'lsangiz, baribir pul to'lashingiz kerak bo'ladi. Masalan, Final Cut Pro u shunchaki bepulga kelmaydi. Agarda MacBook'ni sotib olayotganingizda Final Cut ichida bo'lsin desangiz, qo'shimcha pul to'lashingiz kerak bo'ladi. Xuddi o'sha Adobe Premiere Pro kabi Windows'larga o'rnatish mumkin bo'lgan video yasovchi ilova. U ham pullik. Yana uni bir marta sotib olmaysiz, har oy to'lashingiz kerak bo'ladi. Lekin O'zbekistonda albatta ko'pchilik cracked, ya'ni buzilgan, qaroqchilik usullari bilan yuklab olingan versiyasini ishlatishadi. Mana masalan, yana bitta solishtiruv. Agarda eski Windows'dan yangi Windows'ga o'tmoqchi bo'lsangiz, yoki buzilgan versiyasini sotib olishingiz emas, yuklab olishingiz kerak bo'ladi, yoki litsenziyalik versiyani sotib olishingiz kerak bo'ladi. MacBook'larda esa yillik yangiliklar kelgandan keyin, ya'ni yangi prosheyfka chiqqandan keyin uni shunchaki bepul ko'rinishda yuklab olsangiz bo'ladi. Keyin undan tashqari MacBook darrov o'rnatilib bo'lingan macOS operatsion tizim bilan chiqib keladi. Ba'zi bir kompyuterlarda esa, ya'ni PC'larda yoki noutbuklarda o'zingiz boshidan o'rnatishingiz kerak bo'ladi bu operatsion tizimni. Va agarda uzoq umr haqida gapiradigan bo'lsak, men iPhone'ni xarid qilayotganimda ushbu telefonni 4-5 yilga olayotganimni bilaman. U har yil iPhone almashtiradiganlarga qaramaylik, u shunchaki nima deydi? Mana iPhone tutib yuraman deydiganlar uchun. Aslida haqiqiy iPhone tutgisi kelgan odamlar kerak bo'lsa mana chexol taqib iPhone emasligini bildirmasdan yurishadi va shunchalik mashin telefonni ishlatib yurgisi keladi. Odamlar qo'lingizda Apple yoki Apple emasligini biladimi, bilmaydimi, haqiqiy iPhone-chilarga buni farqi yo'q. Shuning uchun Apple'ni xarid qiladiganlar ikkiga bo'linadi. Yarmi rostdan ham pont uchun xarid qiladi Apple'ni, yarmi esa rostdan ham bu ishlaydigan apparat, mashina bo'lgani uchun ushbu brendni ishlatadi. Mana masalan, qo'limda iPhone 11 Pro. Hozirgi paytda iPhone 14 Pro chiqib bo'lgan. Bu telefon chiqqaniga 3 yil bo'ldi, haligacha ham qotmasdan, qindimasdan ishlayapti. Mana bu MacBook esa
6 yil ishlab berdi va haligacha ham indamasdan, qotmasdan bemalol ishlayapti. Nega aytgancha iPhone ko'pincha qotmaydi, bilasizmi? Chunki Apple hech qachon sizga microSD yordamida xotirani sunniy ko'rinishda ko'paytirgani imkon bermaydi. Ana shu microSD-lar har xil bo'ladi. Qaysidirlari sifatli, qaysidirlari sifatsiz va shularga qarab telefon ishlashining tezligi ham o'zgarishi mumkin. Va endi tasavvur qiling, agarda siz iPhone'ingizga microSD-ni tiqib qo'ysangiz va birdaniga telefon qotishni boshlasa, siz kartani ayblamaysiz, siz telefonni ayblashni boshlaysiz. Va odamlar oldindan shunaqa fikrlashni boshlashni bilib turgan Applechilar oldindan iPhone'larga qo'shimcha xotirani o'rnatishni taqiqlab qo'yishgan. 3-chi sabab ma'lumot maxfiyligi. Apple o'z foydalanuvchilarining ma'lumotni maxfiyligi va xavfsizligiga yuqori e'tibor berishadi va ular o'zining foydalanuvchilarining ma'lumotlarini sotishmaydi. Hattoki har xil davlatlarda xavfsizlik organlari ushbu jinoyat uchun tutib olishsa va uning telefonini ochmoqchi bo'lsa va ushbu telefon agarda iPhone bo'lsa, ular Appledan alohida mana shu telefonni ochib beringlar deb talab berishadi. Chunki o'zliksi ba'zi bir paytlarda uni ocha olishmaydi. Xullas, aytganimdek, ma'lumotlarni sotishmaydi va ushbu sotishdan kelishi mumkin bo'lgan foydani ular xaridorlardan chiqarib olishadi. Lekin bu Apple ana shu foydalanuvchilarning ma'lumotlarini o'zi ishlatmaydi degani emas. Ishlatadi, juda ham ishlatadi, lekin ular ushbu ma'lumotlarni hozir mavjud bo'lgan xizmatlarini yaxshilash uchun ko'pincha ishlatishadi. Endi 4-chi sabab qayta sotish imkoniyati. Siz qachonki yangi iPhone yoki MacBook'ni xarid qilsangiz, oldindan bilasiz. Bularni sotib yubormoqchi bo'lganingizda xaridorlari topiladi va ularni sotayotganingizda narxi tushgan bo'lsa ham, unaqa bular bo'lmas darajagacha tushib ketmaydi hech qachon. Mana aytaylik, masalan, Samsung Galaxy S9 va iPhone 10 2018-yilda chiqqan ikkalovi. Ularning narxi ana o'sha paytda $700 $1000 turardi ikkalovini ham. Bugungi kunda ishlatilgan Galaxy S9 ning narxi bozorda $50 $150 turadi. Ya'ni u o'z qiymatining taxminan 14% ni saqlab qoldi. Ishlatilgan iPhone 10 esa aytgancha odamlar uni iPhone X deb atashadi, lekin aslida iPhone 10 deyish kerak. $150 $300 turadi. Ya'ni taxminan 27% qiymatini saqlab qolgan. Ko'pincha $250 topsangiz bo'ladi. Xullas, tushunganingizday, Apple mahsulotlari ishlatib bo'lganingizdan keyin ularni baribir o'z qiymatini kerakli darajada saqlab turadi va shuning uchun siz ularni ishlatib bo'lganingizdan keyin qimmatroqqa sotib yuborish imkoniga ega bo'lganingiz uchun ularni sotib olayotgan paytingizda ham ular qimmatroqqa sotiladi. MacBooklar esa undan ham ko'p qiymatini saqlab qoladi. Masalan, mana shu MacBook'imni men o'z paytimda $1300 sotib olganman. Hozir esa $900 sotib yuborishim mumkin. Bozorda shunaqa narxlar turibdi. Endi 5-chi sabab haqida gaplashamiz. Albatta, bu yerda marketing va psixologiya ham hissa qo'shgan. Apple o'z foydalanuvchilarini bir jamiyat darajasiga olib chiqa olgan. Har bir Apple foydalanuvchisi o'ziga nafaqat sifatli gadjet, hattoki hashamat va yuqori statusni sotib oladi. Lekin shu narsani ham ko'pirtirib yuborishgan odamlar, masalan, har yili yangi iPhone sotib oladiganlarni men umuman tushunmayman, chunki masalan, 13-chi iPhone'ni 14-chi iPhone'dan farqi minimal darajada. Mana masalan, 11 Pro'dan 14 Pro'ga yangilanishning ma'nosi bor. Yaqinda shunaqa qilaman. Xullas, Apple'ning marketingi juda ham kuchli hisoblanadi va reklamalar va reklamaga yangi yondashuvlar juda ham ko'p mablag'ni talab qiladi. Apple marketing bo'limi esa odamlarning psixologiyasini bilgani uchun sotuvda juda ham zo'r usullarni qo'llashadi. Ulardan biri bu tanlovni kamaytirishdir. Ya'ni gadjetlarning soni cheklangani uchun sotuvlar oshadi. Bu tadqiqotlar yordamida isbotlangan narsa. Ya'ni aytganimdek, agarda Android tanlash kerak bo'lsa, bilmaysiz, qaysi kompaniya yaxshiroq, protsessori, uyog'i, buyog'i. Apple da tanlov oson. Yangi iPhone chiqdimi, ana shu iPhone eng kuchli. Bo'ldi, o'shani o'rish kerak. Shuning uchun telefonlarni ja unaqa zo'r yaxshi tushunadigan odamlar ham boshini qotirib o'tirmasdan, shunchaki to'g'ridan-to'g'ri Apple'ga boradi, iPhone'ni sotib oladi. Va yana bir marta ba'zi bir odamlarga afsuski Apple qimmat tuyulishi mumkin. Lekin aslida siz ushbu telefonni 4-5 yil ishlata olishingizni anglab olsangiz va ana shu pulni 5 yil 6 yilga cho'zib tashlasangiz, u sizga uncha qimmat ko'rinmaydi. Chunki masalan, Apple'ni ishlatayotganingizda hayotingizning sifati pasaymaydi doim qotirganidan, ya'ni masalan, nimadir qanaqadir musorlar, qanaqadir xatolar chiqib kelganidan
doim uni tozalatib bir nima qilib boshingizni qotirib yurmasligingizdan. Masalan, 300-400 dollarga Android telefonni olasiz-da, 2 yildan keyin u musorga to'lib ketib yoki charchab qolib, qotishni boshlaydi va g'ashis keladi. Va baribir keyin 2 yildan keyin masalan almashtirib olasiz telefonni. Undan ko'ra bir marta 1000 dollarga telefonni olib, 5-6 yil ishlatib yurganingiz ma'qulroq. Qo'rqmasdan, bemalol, qiynalmasdan. Yana bir Apple sotuvlarni oshiradigan omillardan biri bu Apple'ning do'konlarining tuzilishidir. Apple'ni sotib olishni xohlagan qiziquvchilar albatta o'z atrofidagi joylashgan Apple do'konlariga borishadi va u yerda ularni so'nggi ilovalar bilan ta'minlangan eng so'nggi Apple gadjetlari kutib oladi va ularni siz istaganingizcha ishlatib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Va albatta o'z ishini ustalari, ekspertlari oldingizga kelib nimalarni xohlayotganingizni bilib olib sizga maslahat berish ham mumkin. Ha, boshqa brendlarning ham shunaqa do'konlari ko'payib ketdi, lekin birinchi bo'lib Apple'da paydo bo'lgan bu usul. Xullas, bu zo'r marketing uslubi bo'lgani bilan birgalikda ana shu do'konlarni ushlab turish va ekspertlarga pul to'lash juda katta mablag' ko'rinishida aylanib keladi. Bu esa avtomatik tarzda Apple'ning tan narxini oshiradi. Shunaqa gaplar texnoshpazlar, endi izohlarda yozinglar. Nima deb o'ylaysizlar? Ana endi mana shu ma'lumotlarni olganingizdan keyin Apple o'z narxiga arziydimi yoki yo'qmi? Nima deb o'ylaysiz? Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Aytgancha mana Technoplov Shorts degan kanalimiz paydo bo'ldi. Unga havolani videoning tagida qoldirib ketaman. Unga ham obuna bo'linglar. U yerda qisqa va londa-londa videolarni qo'yib ketamiz va keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Backstage uchinchi sabab qolib ketibdi. Hozir uni boshdan yozib qo'yamiz, ya'ni qo'shib yuboramiz uchinchi sabab. Keyin qarasam shu anu dal bola bor. Apple o'z foydalanuvchilarining ma'lumotlarini Apple o'z foydalanuvchilarining ma'lumotlar Oh